Hammaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Yaxshimisizlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Xudo xohlasa, Sarvar Tumpasida скидка qo'yishdan charchamaymiz. Sizlarga YouTube'da yangi kanal ochdik. Bu videomiz YouTube uchun bo'ladi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, bir dana like ayamaysizlar, kanalimizga подписка bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha посуда lar hamma выбор larimizga скидка qo'yib berishda davom etamiz. Uyima, to'yma, qizimni sepini olaman degan yurtdoshlar uchun manfaatli video bo'ladi. Bir qator выбор larni ko'rsinlar. Shu набор larga скидка qo'yib berajakman. Ko'p клиент larimiz bizdan so'raydilar. Oddiycha ina bunday chaynikli набор lardan charchadik, bunday набор lardan bir zo'ri bo'lsin, boshqacha so'nggi dizayndan скидка qo'yib beringlar deydi. Набор ni bir qator go'stkillarni. Shu Madonna komplektimiz 12 kishilik 66 predmetli chaykasi 12, lovkasi 0607 tarelkalari 12 12, assorti idishi салатница lar ham bor. 4 tana tovog'i, 4 tana chayniki bilan chiqadi. Chayniklar ham so'nggi chiqqan dizaynda, sifati zo'r etib ishlangan. Bu yoqda yashil variant ham bor. Yashil ham shu 66 predmetli bo'ladi, 4 tana chaynikli. Bunda qaranglar mundirishini yonib turadi stolda to'lanib. Eng premium sifat bo'lsin, zo'r bo'lsin degan клиент larimiz uchun shu narsani tavsiya beramiz. Xohlasanglar yashili, xohlasanglar sarisi. Uyimda tushacakman, ikki набор a pulim yetmaydi, dim qimmatli kelib turibdi. 3 million 3,5 aytib turibdilar, bir yilda 2 million 800 berib turibdilar deb turibdilar mijozlarimiz. Скидка ni zo'rni qo'yib beraman. Narxini bo'lus yana stakanli yeri 2 million 200 ming so'mdan qo'yamiz набор ni. 2 million 200 ming so'm bir Madonna komplektda to'lasanglar, yana bir Madonna o'zidan beriladi. 2 коробка посуда beriladi. 1+1 variantida. Choy kasalari 12 dan 24 bo'ladi. Chayniklari 4 dan 8, tovoqlar ham 4 dan 8 bo'ladi. Bir коробка повтор, bir коробка 24 kishilik oladi. Xohlasanglar sari variantidan bor, xohlasanglar yashil variantidan bor. Bu endi uyima do'shiman deydiganlar uchun dim zo'r variant. Qizimni sepini to'y olajakman man deydigan yurtdoshlarimiz uchun выбор larni bir qator ko'rsin. Выбор lari ko'p. Dedi. Birovlar "Ma однотонный yoqadi" deydi. Bijir bijir bo'lmasin deydi. Birovlar bo'rtmazarlisini yoqtiraman deydi. Bizada посуда lar 1 million 250 ming so'mdan boshlab 4,5 million so'mga выбор larimiz ko'p. Misol to'ychi qizlarimiz uchun keladilar, o'rtacha misol ko'rsak 1 million 450 ming so'm, 1 million 650 ming so'm istalgan Madonna komplektini bir набор xarid etsalar, shu summani ichida 1 million misoli 650 minglikini olib qo'ying. 12 dana bagimasi zo'ridan цвет ini bemalol saylab olishlari mumkin. 2 dana nam поднос i originalidan, 2 пачка stakani 12 dana, кашка-vilka набор i, bu yoqdan so'ng графин набор i, bir пачка choy tashiydigan полностью qizni sepini shu полный сет i hamma narsasi 1 million 650 ni ichida bitadi. Misol keladilar, "Ma shu gul yoqdi" deydi. Xohlasalar bular 1 million 650 ming so'm bitadi. Bular ham 12 kishilik Madonna komplekt. Yo'q, o'rtacharoq bo'ladi. Undan sal arzonroq chiqqan narsalar, ina misol цена larni chiqarib qo'yamiz. Bu bozorga satishimiz uchun yozilgan narxlar 1 million 550 ming so'm. Agar YouTube'dan ko'rib keldim desalar, yana 1 million 500 ming so'm aytib beramiz. Shu 1 million 500 ning ichida полный to'liq vajini hamma narsasi shu набор i bilan полностью bitadi qizin sepi. Xohlasalar 1,5 atrofi, 1 million 700, 2 million atrofi. Misol hozir ko'rsatgan скидка qo'yib bergan Madonna komplektim shu Madonna yoqdi desa, xohlasalar shu набор i полный to'liq vajini tuzib beramiz. So'ng ko'p клиент larimiz aytadi, misol bagimasini o'zgartirajakman deydi, stakanini deydi, bemalol bagimasini xohlagan bagimasini ustun raisasi bilan ko'chirib berishimiz mumkin. Выбор lari ko'p. Bagimani har tur variantlaridan kelib turibdi yana. Stakan фужер larni o'zgartirib olajaklar, bemalol hamma narsalari bor do'konimizda. Adresimizni videoni so'ngida обязательно qo'yib boramiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, bir dana like ayamaysizlar. Hammangizni do'konimizda kutib qolamiz. Pastda telefon nomerlarini qoldiramiz. Доставка xizmatimiz bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.